Assalomu alaykum, hafta bozor obunachilari. Qo'qon mashina bozoridan xudo xolasa bir qism Nexia 3larni e'tiborlaringizga havola etamiz. Hozir birinchi ko'rsatadigan Nexia 3imiz 2019-yil ishlab chiqarilgan Navrutlik Nexia 3 polnisda Navrut qilganmiz deb aytib o'tyapti egalari. 4-inchi paysandiska baloni, ha? Nimasi? Charm qo'y yumshoq balon qo'yilgan yangi. Krasiyasi qanaqa aka? Kraska toza, mashina shunga qilingan. Gazda o'sha injektorligidan qo'yilgan ekan, Magic Air Bolt qo'yilgan, aytib o'tilgandek, yumshoq balon charamqo. Hop. Aha, mana bunaqa multimediali rol qo'yilgan, bu yoqda mana star stop qada buni. Hop. Magnitofoni, mexanik korobkasi bor, zavodga yo'l ko'rish solingan, bu 4-inchi pokoleniyaning emulyatori. Hop. E'tibor berasizlar, mashina shunga qilingan, do'stlar. Aloqalar. Yurgani qancha dedingiz buni? 70 ming. 2019 70 ming probeg. Motor xodovo korobkasini yaxshi deyapsiz. Chiqimi yo'q, xudo xolasa. Chiqimi yo'q, mazalimni. Aha. Demak, yangi oladigan xaridor gaz qo'yaman. Stopiga e'tibor berasizlar, men stop fara qo'yilgan va bu yoqqa mana anaqa nima deysiz buni? Spartini shunaqa ko'rinishdagi ikkita hali bir xil deflektor deb qo'yapti, bir xil kela endi hamma o'ziga ma'qul kelganini aytyapti, endi shunaqalar bor ekan. Narxi necha bo'lar ekan buni? Bir oy davomida Ramazon oyi munosabati bilan Sof Savdoydir magazinida skidkalarimizni qabul qilib oling. Mana shu mahsulotlar oqdog'ondan yo'qotib beruvchi mahsulot hisoblanadi. Bir hafta davomida tanani rang bilan bir xil qilib turuvchi kremlar ham bor. Yuri kasallari bo'lishi mumkin. Pistalar kasallarini yo'qotib beruvchi mana bunaqa mahsulotlarimizni sovunlari bilan olinglar. Bo'g'im og'rig'i, har xil qo'ldagi og'riqlar bo'lishi mumkin. Kremlari, mazlari, mana bu kapsulalari bor. Yosh kattalar, ota-onalarimizga zo'r yordam beradi. Ugrilarni yo'qotib beruvchi, yoshartiruvchi mana kollagenlarimiz bor, kremlarimiz bor, parashok ko'rinishdagisi bor. Agarlarimizni oyog'i sasiydigan agarlarimiz bor. Shunga qaraday kerak tuklarni yo'qotuvchi mahsulotlarimiz ham bor. Shu mahsulotlarimizga bir oy davomida Ramazon oyi munosabati bilan skidklarni e'lon qilamiz. Past nomer qoldiraman, aloqaga chiqinglar. 9000 dan ozgina o'tib beriladi. 9000 kami bor kelishlardi. Kelishlar. Variant barter bo'ladimi? Barter bor. Barter bor, variant yo'q. Qiziqqanlarga nomeringizni beramizmi? 91 kodi bilan 141 02 57 raqamlarga o'tinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Bu 9000 so'ralyapti. Albatta, bu sotilish bahosi emas. Kami bor, bilasizlar, bizni nima deydi, o'zbekchilikda qimmatroq aytib kelishib, arzonroq qilib beriladi. Do'stlar, Telegramda ham kanalimiz bor, Avtobozor deb. Manzili mana shu videoning opisaniyasi hamda kommentariyasida bo'ladi. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Obunachilarimiz tomonidan, dehqon egalari tomonidan bizga jo'natilayotgan mashinalarni Telegram kanalimizga joylab boryapmiz. Birinchi qo'l bo'lib arzonroq olish imkoniyati bor sizlarda. Albatta, kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar degan umiddamiz. Nexia 3ni 17 ni avtomatidan so'raganlarga marhamat do'stlar. 2017-yil ishlab chiqarilgan 4-inchi paysi avtomat korobka Nexia 3. Hop, to'rtta yangi balon qo'yilgan. Yumshoqdan-a? 4-inchi pozitsiya. Kraska top-toza deb aytib o'tilyapti. Tonirovkalarini ko'ryapsizlar. Yurgani qancha dedingiz? 96 000. Buni stop qilib turamiz. 96 000 probegda. Anaqa Tesla monitorlar qo'yib bo'lgan magnitofon, avtomat korobka va anaqa bejli salonda bilasizlar, o'sha 17-18 yillarda mana shunaqa salonda Nexia 3lar chiqqan. Shunaqasidan bu do'stlar. Hop. Orqada mana gazlari temir ekan. Adashmasam bu 90 talay bo'lishi kerak. Aka, buni texnik holatlari qanaqa? Motor xodovoy korobka. Terasi puti yo'q mashinada. Nisha tayyor, a? Chiqim yo'q xudo xolasa. Xodovoylar ham to'xtadi. Narxi necha bo'ladi aka buni? Buni narx 9000 deb tushiramiz. 9000 kami bor kelishlari. Kelishlari. Variant barteri bo'ladimi, faqat narxi kami? Barter qilaveramiz. Barteri bor, varianti yo'q. Qiziqqanlarga nomeringizni beramizmi? Mayli. Qancha? 91. 91 kodi bilan 022 0001 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar.
Hala sotasi bo'lmadi aka buni? Yo'q, hali sotasi. Ertalabda turibmiz, qiziqqanlar telefon qilinglar, birinchilardan bo'lib kelishlik imkoniyati bor mana ko'rasiz, bozorda odam ham yo'q. Endi bitta ketib, ikkita bo'lib kirib kelyapti. Do'stlar, Nexia 3 ni GK2 svet deganisi so'raganlar bordi. GK2 dan chiqaring deganlarga mana do'stlar, 2020-yil ishlab chiqarilgan, 3-chi pakelini metan gazda qo'yilgan Nexia 3. Nexia 3. Hop, mejikar bulutu bor ekan. Yo'q, mana balonlarni ko'ryapsiz. Balon holat qari yaxshi. Yumshoq balon. Krasiyasi qanaqa aka? Kapot yangi bosilgan. Krillachi, zavodskoy toza. Hop, yurganda qancha dedingiz? 63 ming yurgan, 2020 ikkinchi paysa Nexia 3. Yazib bor ekan do'stlar. Narxi necha pul aka buni? Narxi 9 ming. Pul yetmaganga ajdani qilaveramiz. 9 ming. 9 ming kami bor. Agar pul yetmaganlar bo'lsa, bank manksiz prema o'zimiz bilan ajdaniga kelishaveramiz deyapti egalari. O'zlari nomidagi hujjatlarda muammosi yo'q. Narxni kelishib olsanglar, xudo xolasa 1 soatda nomingizga yetadigan mashina. 9 ming kami bor. 2020. Nomeringizni beramiz qiziqqanlarga. 91 kod bilan 203 33 72 telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Bermagan zat qo'llaymizmi? Savdosini aytib qo'llaymizmi? Ikkinchi savdo degan. Hali savdo qilmadi. Telefon qilib olsa, mashina bo'lsa kelishadi. Yetmaganga Nexia 3 2017 dan so'raganlarga marhamat do'stlar. Qo'ndan bitta ko'rib qoldik. 17-chi yil ishlab chiqarilgan, ikkinchi paysa oppoq svetdagi Nexia 3. Hozir bilamiz, gazlari bormi yo'qmi buni. Mashina benzinda ekan do'stlar, ko'rib turganingizdek, ABS, konditsioner, boshqa. Motor haqida ko'rib yaxshi texnik holatda. Turgan mashina. Qancha? 5000. Endi do'stlar, 2017 yilgi mashina 5000 probeg ekan. Tekshirib olinaveradi, ijolatchilik joyi yo'q. Kompyuter ham boshqaga ham solib peshirtirib olaverasiz. Balon holatlarini ko'ryapsiz mana. Yumshoq balon. Koreyski kumko yumshoq balonda. Xo'p. Mana shu holatdan bilsa bo'ladi, mana ko'ryapsiz holatlari. Aha, mana daje pollariga nima qilinmagan, mana zavodskoy holatda turibdi. 5000 km yurilgan 2017 yilgi Nexia 3 bulutli media tizimda, mexanik korobka, ikkinchi paysa mashina, konditsionerligi, zavodskoy chexolda. Hamma yo'q zavodskoy holatda turib ekan. Demak, uni narx qimmat bo'lib ketmaydimi aka, saqlangan deb? Endi bozorga qarab sotiladi, to'g'rimi? Saqlanganmi, boshqami, bari bozorga qarab sotiladi. Mana ular qatirilmayaptimi? Berezgavi deydimi, nima deydi? Mana ko'ryapsizlar, qatirilmagan. Bitta notam var, qarang, paloncha ming dollarga avtosalondan mashina olasiz, mana shu qatirilmagan holatda chiqadi. Vali yangi xaridorlar qiziqishga o'zlari qatirsin, hech bo'lmasa oxirisini deb, ha, qatirishmasa kerak. Xo'p. Aka, buni narxi necha pul deymiz? 9.5. To'g'ri. Kami bor kelishiladi. Variant barterchi. Sotib jentr olmoqchisiz. Jentrasi bo'lsa kelishaverasiz. Jentr bo'lsa, yangi bo'lsa. Yangi bo'lsa. Yurmaysiz. Buni qanchaga bermas, qiziqqanlar bo'ldimi, so'raganlar? 8600 ga berilmagan, kamini qo'ysa beramiz, xudo xolasa. 8600. To'g'risi, shu akamiz dadalarga olib kelganda. Ha. Dadalari uydan naqaga. Faqat o'zini ishiga o'sha yosh katta inson borib kelgan, o'shaning uchun yurgan ekan. Yoshlarni ko'tarib, qiynalishmi, yangi mashina yangilab beray. Yelini yangilab qo'yish. Jentra qilib. O'shaning uchun kam yurgan, amaki juda kam. Qiziqqanlarga nomeringizni beramizmi? Necha? 90 kodi bilan 160 00 07 07 telefon qilaverasizlar. 2018 yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 ni avtomatik korobkasi, 4-chi paysa avtomatik korobka, bu yerda chizilib borgan ko'ryapsizlar. Bu mashinaga injektorlik 4-chi pakelini metan gazda qo'yilgan, 1.5 mm motorda. 4-chi paysa mashinani do'stlar, balon holatlari mana yaxshi holatda,
Turunç basıran içki bomba oldu. Haki orkasını basu var içi. Gazı. Turunç paket edin. Ana. Temir metan. Yolda işlemi falan. Burada bana zapas balonları. Bazı bunu narha bulan nomillerine ait ama kızık kalla alaka geçişleriz mümkün. Haki kirası kiyası kanaka bunu. Orka kanottu bana şu adam. Çap tomonda orka kanottu kirası kiyası var. Koyan joy toza. Şunu kan. Avtomat körüpki bana. Bultları var ekan. O multimedyalı rol koyulgan. Yürgen kanca dediniz? 120 bin para bir de. Narkı neç bulak ya bunu? 8.5. Kami bor kelishiladi. 2018 avtomat 8500 kami bor. 120 ming yurgan. 4-payis avtomat korobka 120 ming yurgan. 8500 kami bor. Nomeringiz beramizmi? 90 kodi bilan 567 42 13. O'sha raqamga telefon qilinglar va tafsil ma'lumotini egalarining o'zlarini olinglar. Aka, variant barter bo'ladimi yoki faqat naqdga beriladimi? Variantga beriladi. Variantga telefon qilish orqali mashinasi sizga o'r qilinadi. Ozoringiz bo'lsa. Eshitdilar do'stlar, variantga ham kelisha olamiz, faqat realniy xaridorlar telefon qilsin. Kelishamiz deyapti, 120 ming yurgan, 4-payisi avtomat korobka, injektorlik metan gazlari bilan. Avtomatidan ko'proq chiqaring deganlarga mana bir yana Qo'qon mashina bozoridan 4-payisi avtomat korobka Nexia 3 2018 yil ishlab chiqarilgan 68 ming probeldagi Nexia 3. Buni hozir bir chekidan hamma ma'lumotini ko'rsatamiz. Balon holatlarini ko'ryapsiz, mana yaxshi holatda 4-payisi diska balonda pult qo'yilgan mashinaga. Salonda mana 68662 km yurganini ko'rsatyapti hamda bu yerda mana bu ustun media tizim, avtomatik korobkasi, bar, chekol, anaqa ko'rik, gazga e'tibor berib qo'yasiz mana. Emulyator bu gazini. Xo'p. Sizdami? Kraskat toza, gazi propan 4-pakelini hech kim yondan ekan. Mana bu balonda ham yangi qo'yilgan ekan, ko'ryapsizlar. Tabletka balon o'sha zapaskani olib tushadigan. Reduktori 4-pakelini ichkaridan ko'rsatdimi? 4-pakelini ekan deb yozini. Aka, narxi necha pul buni? 9.5 kami bor. 4-payisi avtomat 68 ming yurgan, kirasi toza 18 9.5 kami bor. Qanchaga beramiz? Qancha ko'rsa berasiz aka? Telefon qilsa mashinasi kelishiladi. Nomeringizni aytamizmi? 93 kodi bilan 970 21 21 21 21 telefon qilib batafsil ma'lumotni egalarining o'zlarini olinglar. Aka, 48 ta propanga qancha yuryapti? Bitta dollar olsangiz. 480 kelaman. 480-gacha yuryapti. 42 talik. Shahar ichida 480 yuryapti. Ha, shahar ichida 480. 42 talik ekan do'stlar balon. Aka, bozoringiz bo'lsin. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Do'stlar, Nexia 3 ni 2020-yil ishlab chiqarilgani, yurgani kamidan endi 1200 dedizmi? 1400 km yurgan ekan kiraska. Toza. Zavodskiy holatda turibdi. Hech qanday o'zgartirish kiritilmagan. Zavodskiy holatdagi Nexia 3 2020. Narxi necha pul aka buni? 9300 kami bor kelishiladi. Xo'p, qiziqqanlarga 90 kodi bilan 556 73 74 ga telefon qilib, batafsil ma'lumotni egalarini o'zlaridan olasizlar. Aytib o'tirgandek, mashina zavodskiy holatda bo'lsa, mana ko'ryapsizlar. Hech qanday o'zgartirish kiritilmagan, gaz pas qo'yilmagan, kraskalari toza deyilyapti. Yurgani 1400 km ekan. Narxi 9200 deyilyapti. Albatta, bu sotilish bahosi emas, kelishiladi mashina ustida. Chunki ana nima deydi? Dagvor qilinadi bir qator. Mana salonlar. Mana korobka, bulutli media tizim. 1400 deyilyapti. Ko'rib turganingizdek, mana shu holatdan bilsanglar bo'ladi, mana yangi holat, bunaqa shilinib qirilgan joylari ham yo'q. Haqiqatan 20-yillik mashina. Yaxshi sasiyanada. Qanaqa bagajlari?
kirib borasizlar. Zapaskalar yozuvlari bor. Narxi 9200 kelishamiz deyapti. 9300 kelishlar. Kami bor albatta. Agar barterga mashinalaringiz bo'lsa, plus-minus kelishadigan holatda договор qilinaveradi. Qiziqqanlar 90 kodi bilan 556 73 74 dan batafsil ma'lumotini olasizlar.